bilan Marg'ilon shahridagi Agrotexnik do'konimizga turli xildagi solarkali va benzinli 763 motorblokamizga yetib keldi. Hozir bilan to'liq обзор qilamiz. Sizlar bundan kanalimizga bitta like bosasizlar, obuna bo'lsanglar va kommentariyaga o'tib omad so'zini yozsalaring, albatta aytiladigan narxlardan kamini qilib beramiz, akalar. Unda birinchi o'rinda arzon va kichkinasidan boshlaymiz, akalar. Birinchi o'rinda Kentavr ko'rish mumkin. 170 motorli bo'ladi. Ballonlar 408. Ha, воздух lari масляный bo'ladi. Kichkinaroq воздух ham bo'ladi. Baklari 3 litrli baklarda joylashgan keladi. Bunda 3 xil скорость bor. Oldinga ikkita, orqaga bitta скорость lardan mavjud, akalar. Buni narxi 3 million 300 ming so'm, albatta kami bor, akalar. Keyingisi Skyline firmasini 170 motorli, 760 motorli, aka. Mana 4 litrli benzin baklarda joylashgan, akalar. Keyin воздух lar масляный va ancha katta воздух dan joylashgan, ko'rish mumkin. Воздух lar ancha ham katta. Ballonlari 408. Коробка lar diametrida ancha farq bo'ladi. Bu oddiy 760 ga nisbatan. Buni narxi, akalar, 3 million 700 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка da tekin holda qilib beramiz, akalar. Keyingisi starterli va farali motorbloyimiz bo'ladi. 3 litrli benzin baki bilan joylashgan, akalar. Buni ham воздух lar масляный bo'ladi. 12 vatli akkumulyatordan joylashgan, akalar, o'zida. Buniki масло datchiklari ham bor. Ham starterga, ham ручной заводить bo'ladi. Faralar ledli farada joylashgan, ballonlari 410 ballondan qo'yib beramiz, akalar. Buni freza pichoqlari to'rt qatorli, mana bunday freza pichoqlardan joylashgan bo'ladi, akalar. Buni ham скорость lar uchtalik, oldinga ikkita, orqaga bitta скорость bo'ladi. Rato Tiller firmasini motorblogi, akalar. Narxi, akalar, 4 million 700 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка da tekin holda qilib beramiz. Keyingisi solarkali. Bu ham Kentavr firmasiga tegishli, ko'rishlar mumkin. Buni ham воздух lari масляный bo'ladi. Mana воздух ichiga масло quyib qo'ysalaring, motorga chang o'tkaza olmaydi. Bu 173 motorli, mana ko'rishlar mumkin. O'yib yozib qo'ygan 173 motorli. Buni ham коробка diametrlari ancha katta bo'ladi. 2025 10 oyda mahsulot, ya'ni asirga eski mahsulot bas, akalar. Bunda ham oldingi ikkita, orqaga bitta скорость lar bilan mavjud, akalar. Mana bu yerda o'zini kirish dokumentlarini qo'shib beramiz. Buni narxi, akalar, 550 dollar, albatta kam bor. Ikkalasi ham bir xil, faqat rangida farq qiladi, akalar. Kimga xuddi shu motomobil kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol 94 bilan 851 68 84 nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyatida, Marg'ilon shahrida, центр da, hokimiyat va soliq yonida joylashgan. Bemalol chiqib kelaverasizlar. Jonlaring sog' bo'lsin. Rahmat. Videoga layk va подписка bosib qo'yishni unutmanglar.